Diqqat, videomu 18 yosh kirmaganlarga taqiqlanadi. Videoda qumorga oid kontent bor. Video muallifining shaxsiy fikri aks etgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Kanalimiz obunachilari. Bugun biz Apple 14'ni o'ynaymiz. 150 ming sim hisob bilan, 3 million hisob bilan 150 ming simdan safga qo'yib borlar do'stlar. 300 ming simdan ketdi do'stlar. 241 sent chatga do'stlar 723 ming. Gitarda 75 ming sim bilan qani do'stlar, yo'q. Boshidan yo'qlab 75 ming simni ikkinchi martadagi ham 150 ming simdan dagon qilamiz. 241 sent yo'q do'stlar. Qani do'stlar, endi 300 ming sim bilan dagon qilib ko'ramiz. Birinchi urinish, ikkinchi urinish, yo'q. Millat suka, 600 ming sim bilan qani? Yo'q do'stlar, yana skorda bu. 1200 ming sim bilan. Yaxshi do'stlar, 1200 ming sim bilan 241 sent ishladik, minusdan qutulib, o'sha 1 million sim plusga ham kirib oldik do'stlar. 150 ming sim bilan stavka qo'yib boraman, 241 sent chotga do'stlar. 1 million 200 ming sim plusga kirib oldik uje. Ajoyib, ajoyib. 241 sent 300 ming sim bilan 75 ming sim bilan qandaysizlar? Yo'q. 150 ming sim bilan qandaysizlar? 241 sent 150 ming sim bilan o'xshar desizlar. Ajoyib, ajoyib desizlar. 300 ming sim bilan 241 sent 150 ming sim bilan yana bosib beramiz. Yo'q, bizga bermadi. 300 ming sim bilan qani? Yaxshi do'stlar, 300 ming sim bilan yana 241 sent mahf qilindi, ushlandi ya'ni. Yo'q do'stlar, bu safar o'xshamadi. Yana 300 ming sim bilan yo'q. Yo'q do'stlar, 600 ming sim bilan qani ketdi? 241 ni ishlaymiz demoqchi edim, o'xshamadi do'stlar. 1200 ming sim bilan yana davom etamiz. Yaxshi do'stlar, 1200 ming sim bilan 2 million 800 ming sim bo'ldi. 241 sent ishladik. Chatga bildi do'stlar. 300 ming sim balans bilan qani? Let krisa. 600 ming sim bilan do'stlar qani? Yaxshi do'stlar, 1446 ming. Balansimiz 6481 ming yetdi do'stlar. Shu bilan o'yinni shu yerda to'xtatamiz. Like, comment, podpiska tugmalarini bosib qo'yinglar.